Sahabalardan birileri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e müracaat kılıp etti dedi. Ya Resulallah, dullani ala amelin izâ amiltuhu ahabbaniyallahu ve ahabbanin nâsu. Ya Allah'ın Resulü, beni bir işe dalalet kılın. Şu işini kılsam, menge Allah'a muhabbet kılsın, adamlar hem muhabbet kılsın. O'zi bitti iş bo'lsin. Rasululloh aytdilar ki, izhad fid dunya yuhibbakalloh. Va izhad fima fi yadin nasi yuhibbukan nasu dedilar. Unaqa bo'lsa, sen dunyoga zohidlik qil. Dunyodan yuz o'girgin, Alloh senga muhabbat qiladi. Odamlarning qo'lidagi narsadan yuz o'girgin, odamlar senga muhabbat qiladi. Allohning muhabbati har bir mu'min musulmon bandaga o'ta zarur narsa bo'lganligidan Rasuli Akram alayhissalotu vassalom o'zlarining ko'p duolarida shu muhabbatni so'rardilar. Allohumma as'aluka hubbaka va hubba man yuhibbuka va hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Allohum, men sendan muhabbatingni so'rayman. Va senga muhabbat qilganlarning muhabbatini so'rayman. Va sening muhabbatingga yaqinlashtiradigan amalning muhabbatini so'rayman. Hamma taraf muhabbat. Allohning o'ziga muhabbat. Allohga muhabbati bor bandalarga muhabbat. Allohning muhabbatiga sabab bo'ladigan amallarga muhabbat. Doimiy duo, iltijo, Allohdan so'rash. Mana shu narsani ne'mat qilib bandasiga berishini tilash. Biz hammamiz mana shu narsalardan o'rnak olishimiz kerak. Duolarimizda mana shunga o'xshagan duolarni qilib turishimiz kerak. Rasulullohning ko'p duolarida mana shu Allohning muhabbatini so'rash bor. Chunki Allohning muhabbati ikki dunyoning saodati bo'lganda ham bosh saodat.